Salom do'stlar, sizlar bilan meditsina olaman. Bugun sizlar bilan homiladorlikning dastlabki belgilari haqida gaplashib olamiz. Har bir ayol tanasining individualligini hisobga olgan holda homiladorlik belgilari turlicha bo'lishi mumkin. Ba'zi ayollarda homiladorlik ko'rsatadigan dastlabki belgilar mavjud bo'lsa, boshqalar o'zlarining sog'ligida o'zgarish sezmaydilar. Urug'lanish vaqtidan boshlab kelajakdagi onaning tanasida bir qator gormonal va boshqa o'zgarishlar boshlanadi. Barcha organlar va tizimlar gormonlar o'zgarish ta'siriga uchraydi. Agar tanangizni to'g'ri tinglay olsangiz, urug'lantirishdan keyin homiladorlikning dastlabki alomatlarini aniqlash osonroq bo'ladi. Homiladorlik haqida so'zlaydigan birinchi alomatlarni quyidagi belgilar orqali aniqlash mumkin. Birinchi bu hayzning bo'lmasligi. Ushbu belgi har bir ayolga ma'lum, u homiladorlik mavjudligini dastlabki belgisidir. Tuxum hujayrasi urug'lantirilganda hayz davrining ushlanib qolishi kuzatiladi. Chunki oldin rad etilgan endometriy endi homilaning to'liq rivojlanishi uchun zarurdir. Biroq hayzning kechikishi ishonchli belgi sifatida qaramaslik kerak. Chunki hayz ko'rishning yo'qligi ko'pincha reproduktiv tizim kasalliklari, stress va gormonal xatolik o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Hayzning kechikishi homiladorlikning dastlabki kunlarida o'ziga xos boshqa ko'rinishli belgilar bilan hamroh bo'lishi kerak. Ikkinchi belgi bu ko'krak bezlarining kengayishi va og'rig'i. Ayol ko'krak organizmidagi gormonal o'zgarishlarga juda sezgir. Homiladorlikning boshlanishida ko'krak hajmining biroz kattarashishi, sinus sezgirligining ortishi va ularning og'rig'i kuzatiladi. Ko'p hollarda areola, ya'ni ko'krak pigmentiv sohasi hududida ilgari yaqqol aniqlanmagan bo'rtmachalarning o'sishi kuzatiladi. Keyingi belgi bu tez-tez siydik chiqarish. Homiladorlikning dastlabki belgilaridan biri siydik chiqarishiga bo'lgan chiqishning tez-tez namoyon bo'lishidir. Ushbu belgi odam xranik gonotropini ishlab chiqarishining ortishi fonida shakllanadi. Siydik chiqarishga undash hatto qovuqning oz miqdorda to'lganligida ham bezovta qilishi mumkin. Asosan kechasi kuzatiladi. Bundan tashqari hayz siklining ushlanishi bo'ladi. Keyingi belgi bu tam xohishdagi o'zgarish. Gormonlar darajasining oshishi tamga bo'lgan xohishning o'zgarishiga olib keladi. Ayollar ilgari xush ko'rmagan oziq-ovqat mahsulotlari bu davrga kelib tanovul qilish xohishini uyg'ota boshlaydi va aksincha bo'lishi mumkin. Bundan tashqari ayol og'zida metal ta'mini sezishi mumkin. Charchoq va uyquchanlik bu belgisi ko'pincha birinchi homiladorlikda yuzaga keladi. Organizmdagi modda almashinuv jarayonlarining kuchayishi va tezlashishi charchoq hissi, uyquchanlik va dam olish istagi paydo bo'lishiga olib keladi. Ishlab chiqarilgan progesteron gormonini organizmga tinchlantiruvchi va tasalli beruvchi ta'sir ko'rsatadi. Charchoq hissi ayollarga kun bo'yi homiladorlik qiladi. Keyingi belgi bu ko'ngil aynishi. Ushbu belgining ko'rinishi homiladorlikning 1.5 oyi uchun xosdir. Ba'zan ushbu alomat homiladorlikning 20-chi kuni paydo bo'ladi. Ba'zi ayollar ko'ngil aynishini yanada oldinroq his qiladi. Bu belgini ishonchli belgilardan biri deb atash mumkin emas. Chunki ko'ngil aynishi oshqozon ichak, yurak qon tomir va markaziy asab tizimi kasalliklariga xosdir. Faqat boshqa alomatlar bilan bir yillikda ko'ngil aynishi homiladorlikning rivojlanishini ko'rsatadi. Har bir ayol homiladorlikning ilk belgilari qanday ekanligini bilishi muhimdir. Bu muhimlik quyidagi sabablarga bog'liq. Homilaning patologik, ya'ni bashardan tashqari rivojlanishi. Rivojlanishning dastlabki bosqichlarida homilaning genetik kasalliklarini tashxislash imkoniyati. Keyingisi, tibbiy sabablarga ko'ra homiladorlikni to'xtatish imkoniyati. Agar homilador ayolda tug'ishga yo'l qo'ymaydigan surunkali kasalliklari mavjud bo'lsa, dastlabki bosqichlarda homiladorlikning tugatishini ayolning salomatligi va hayotini saqlab qolishi mumkin. Vaziyatni erta tashxislash Down sindromi kabi genetik patologiyalarni oldini olish imkonini beradi. Boshlanish belgilari qachon kuzatila boshlashi mumkin? Bu masala bo'yicha har bir ayol organizmining individualligini hisobga olish lozim. Homiladorlikning dastlabki belgilari tuxum urug'lantirilgan paytidan boshlab 8-10 kun ichida kuzatilishi mumkin. Ushbu davr organizmning gormonal o'zgarishlariga nisbatan sezgirligiga qarab o'zgarishi mumkin. Homiladorlikning ikkilamchi belgilari. Homiladorlik belgilari sifatida bazal temperaturaning oshishi, ya'ni progesteron gormonining ko'plab ishlab chiqarilishi natijasida tana harorati 37 gradusgacha ko'tarilishi mumkin. Chanoq sohasida og'irlik hissini sezish. Ushbu sohada qon aylanishi ko'payadi. Ayol bosim va og'irlikni seza boshlaydi. Belda og'riq sezish. Bel sohasida simillovchi og'riqlarni sezish mumkin. Ammo buyrak kasalliklarida ham og'riq kuzatilishi mumkin. Bosh og'rig'i. Gormonal o'zgarishlar asab tizimiga ta'sir qilganligi sababli bosh og'rishi kuzatilishi mumkin. Ishtahaning ochilishi. Moddalar almashinuvi tezlashuvi fonida ishtaha ochiladi. Hid bilish va ta'm bilishning kuchayishi.
Agar oldinlari ayol ba'zi xidlarga e'tibor bermagan bo'lsa, xonadonlikda xidlarga sezuvchanlik ortadi. Qo'zg'aluvchanlik va kayfiyatning o'zgarishi. Ko'pchilik ayollar jahldor va kayfiyati tez-tez o'zgarib turuvchi bo'lib qolishadi. Implantatsion qon kirish. Urg'langan tuxum hujayrasining bachadon shilliq qavatiga bir kishi paytida ayol kunidan qon aralash suyuqlik kelishi xonadonlikning ikkilamchi alomatlaridan biri hisoblanadi. Tana vazning o'zgarishi. Ayol organizmining homilani ozuqa bilan ta'minlab berishi uchun tana vazni ortishi kuzatiladi. O'tirgan vaqtda noqulaylik, chanoq boshlig'iga qon kelishi ko'payganligi sababli bo'ladi. Yuz, qo'l va oyoqlarning shishi. Xonadonlikda organizm ko'proq suyuqlik ushlab qolishga harakat qiladi. Shu sababdan ham yuz, qo'l, oyoqlarda turli darajadagi shishlar kuzatiladi. Yuzdagi har xil toshmalar. Ayol oldinlari terisi bilan hech qanday muammolar bo'lmagan bo'lsa-da, xonadonlikda yuzda husnbuzarlar, ya'ni ugri toshadi. Bu gormonal disbalans bilan tushuntiriladi. Qorin dam bo'lishi. Gormonlarning ichakka yumshatuvchi ta'siri natijasida ichaklarda metabolizm kuzatiladi. Ko'krak sohasida venoz qon tomirlar sur'ati kuchayishi. Xonadonlik boshlangandan so'ng organizm uni oziqlantirish uchun ham tayyorlanib boradi. Venoz qon tomirlar sur'ati laktatsiya jarayoni boshlanayotganligidan dalolatdir. Ko'krak sog'ichi rangi ham to'qqilashadi. Yuz terisining qizarishi. Gormonlar kapillarlarga ta'siri natijasida qon tomirlar kengaydigan bo'lib qoladi. Qorinning oq chizig'ida pigmentatsiyaning buzilishi homilador ayollar uchun xarakterli bo'lgan simptom kindikdan kof simfizgacha hosil bo'lgan yo'lakcha paydo bo'ladi. Immunitetning susayishi. Homiladorlik paytida immun sistema sustlashganligi sababli ayol organizmi oddiy ORVI va shamollashlarga duchor bo'lishi oson bo'lib qoladi. Xonadonlikning dastlabki bosqichlarida diagnostika. Zamonaviy diagnostika usullari xonadonlikning 5-chi kunidan xonadonlik belgilari aniqlash imkonini beradi. Xonadonlikning 3 kunlik belgilari deyarli aniqlash imkonsizdir. Xonadonlik testi. Test xonadonlikning ilk davrlarida ham har doim aniqlab bera olmaydi. Chunki xrenogen gonadotropin gormoni 14-chi kundan boshlab ko'payadi. Ginekologik tekshiruvda xonadonlik alomatlari. Ginekologik tekshiruvlar natijasida mutaxassis homiladorlik davrida yuzaga keladigan belgilarni aniqlashi mumkin. Bachadon hajmining kattalashishi va konsistensiyasining o'zgarishi. Tashqi jins a'zolarining rangining o'zgarishi. Bachadon harakatchiligining oshishi. Bachadonning siljishi. Ultratovush tekshiruvi. Homiladorlik belgilarini aniqlab ko'rsatib beruvchi tekshiruv usulidir. Ultratovush tekshiruvi xonadonlikning 3-chi haftasidan boshlab aniqlab beradi. Tekshiruv abdominal yoki transvaginal datchiklar yordamida o'tkaziladi. Ultratovush tekshiruvidan tashqari, hayz davrining 20-chi kunidan xonadonlikning belgilari ekspress usullar yordamida aniqlash ham mumkin. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling.